qayta tiklanuvchi energiya manbalari mamlakatda mavjud energetika resurslariga bo'lgan talabni ta'minlashning eng maqbul yo'li. So'nggi yillarda davlatimiz tomonidan yashil energetika manbalarini barpo etish bo'yicha katta dasturlarga start berildi. Investorlar uchun jozibador muhit tashkil etildi. Sohaga e'tibor qiling, 2,1 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya jalb qilindi. Muxbirimizning hozirgi lavhasi Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida barpo etilayotgan quyosh fotoelektr stansiyasi va vodorod ishlab chiqarish zavodi haqida. 2030-yilgacha O'zbekiston energetika balansida qayta tiklanuvchi energiya quvvatlari ulushini 40%ga yetkazish maqsad qilingan. Joriy yilning o'zida 2600 megavatt qayta tiklanuvchi energiya manbalari tarmoqqa ulanadi. Shundan 2000 megavatt quyosh, 600 megavatt esa shamol elektr stansiyalari hissasiga to'g'ri keladi. Bu sa'y harakatlar o'z navbatida tannarxning pasayishiga, barqaror ta'minot va yashil energetika manbalarini kengaytirishga yo'l ochadi. Xususan Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida Aqua Power kompaniyasi tomonidan qurilgan quvvat 200 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasini olaylik. O'zbekiston energetika salohiyatiga yangi quvvat bag'ishlaydigan yirik loyiha bu. Mr. John, what can you say about import? Janob, bu kabi loyihalarni yo'lga qo'yishda xalqaro hamkorlikning ahamiyati haqida nima deya olasiz? Uzbekistan is one of the leading. O'zbekiston Aqua Powerning Saudiya Arabistonidan keyingi eng katta hamkori hisoblanadi. Yashil quvvatlar haqida gapirishdan oldin men O'zbekiston prezidentining energetika sohasini transformatsiya qilish yo'lida olib borayotgan islohotlarni alohida ta'kidlashim lozim. Davlat rahbari boshchiligidagi jamoa biz kabi xorijiy investorlarni mamlakatga kelishi, investitsiya kiritishi, bu yerda faoliyat yuritishi uchun juda qulay muhitni, barcha sharoitni yaratgan. Hozirda Toshkent shahriga qayta tiklanuvchi toza energiyani yetkazib beruvchi 200 megavatlik quyosh elektr stansiyasidan tashqari energiyani saqlash bo'yicha 500 megavatlik loyihamizni ham amalga oshiryapmiz. Shuningdek, janob Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan gidroenergetika loyihamiz ham mavjud. Bularning barchasini jamlaganda 2030-yilga qadar Aqua Powerning O'zbekistondagi investitsiya portfeli deyarli 15 milliard dollarga teng bo'ladi. Stansiya to'liq quvvatda yiliga 430 million kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqara oladi. Bu esa yurtimizdagi 145 mingdan ortiq xonadonning bir yillik iste'moliga teng qiymatdir. Stansiyamizni o'tgan yili prezidentimizning qarorlari bilan iyun oyida shu 200 megavatt quyosh elektr stansiyasini qurishga qaror qabul qilingan. Shu qarorga asosan jami 422 mingta panellardan iborat bo'lgan 200 megavat quvvatga ega bo'lgan elektr stansiyasi qurishni boshladik. Loyiha qiymati 545 million dollar. Investitsiyamizning 85% yashil energiya hisoblanadi O'zbekistonda va mana bu loyihamiz ikki qismga bo'lingan. Birinchi qismi quyosh panellar stansiyasi 200 megavat va ikkinchi qismi quyosh energiyasini saqlash tizimi. Quyosh energiyasini saqlash tizimi O'zbekistonda eng birinchi yirik loyiha hisoblanadi. Bu 500 megavat energiyani saqlab berish quvvatiga ega bo'ldi. Bugungi kunga kelib loyihani 98%ga yakunlaganmiz. Ishlab chiqarish quvvatimiz 180 megavatga yetdi va mana shu oyning oxirida 100% quvvatni ishlab chiqarishga tayyormiz. Shuningdek, yashil energiya pulni, quvvatni, resurslarni iqtisod qilishga yo'l ochadi. Mazkur stansiya ham yiliga 130 million kubometr tabiiy gazni tejaydi. Qolaversa, bu orqali atmosferaga 211 ming tonna zararli gazlar chiqishining oldi olinadi. Yana bir yirik loyiha kelajak energetikasining asosiy manbasi bo'lish kutilayotgan vodorod ishlab chiqarish. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida qurilayotgan yashil vodorod ana shunday strategik maqsadni ko'zlagan. Yashil vodorod zavodining ishga tushirilishi nafaqat O'zbekiston, balki xalqaro maydon uchun ham o'ziga xos tajriba. Chunki bu kabi strategik loyihalar dunyoda sanoqli davlatlardagina yo'lga qo'yilgan xolos. Bu yerda suvdan elektrolayzerlar orqali yashil vodorod ajratib olinadi va 2025-yilga kelib esa mana shu yerda ishlab chiqarilgan yashil vodorod orqali harakatlanadigan jamoat transportlarini ham yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Loyiha orqali bir yiliga 3 ming tonna yashil vodorod ishlab chiqarishga erishamiz. Bu albatta O'zbekistonning 2030-yilga qadar qo'ygan mo'ljal targetlarni bajarishga yordam beradi. Bundan tashqari, ishlab chiqarish davomida suvni kamroq iste'mol qilinadi. Joyimiz juda ham kichkina bo'lishiga qaramasdan, so'nggi zamonaviy Longi kompaniyasini elektrolayzerlarini ishlatamiz. Hozirgi kunda elektrolayzerlarni olib kelish jarayonidamiz. Qurilishimizni 2024-yilning oxirida yakunlash mo'ljallaganmiz. Bu loyiha muvaffaqiyatli yakunlangandan keyin O'zbekistonda 2-3 fazada yangi loyihalar ustida ish olib borilyapti. Va albatta loyihani keyingi bosqichlarda ko'lami kengroq 1000 megavat loyiha ustida ish olib boriladi. It is really our honor to be part of this
pilot project in Uzbekistan. O'zbekistonda amalga oshirilayotgan mazkur loyihada ishtirok etish biz uchun katta sharaf, chunki yashil vodorod ishlab chiqarish zavodining ishga tushirilishi butun dunyoda energetika sohasidagi katta va o'ziga xos voqelik sifatida qaraladi. Ushbu zavodimiz 3 ta asosiy qismdan iborat bo'ladi. Hozirgi kunda qurilish ishlarining eng muhim bosqichidamiz. Maydon biroz kichik bo'lsa-da, biz undan maksimal darajada samarali foydalanishga harakat qildik. Kelgusida ushbu loyiha muvaffaqiyatli bo'lib, kutilgan natijalarni berishiga ishonaman. Bundan tashqari, vodorod kelajak yoqilg'isi sifatida ham ko'riladi. Mazkur loyiha ishga tushirilgach, suvdan yashil vodorod olinishi hisobiga yiliga 71 million kub gazni tejab qolish imkoniyati paydo bo'ladi.